Assalamu alaikum. Bugün industrial ve innovasyon iqtisodiyot fanidan navbatdagi ma'ruza darsimizni boshlaymiz. Ma'ruza darsimizni O'zbekiston Milliy universiteti iqtisodiyot fakulteti iqtisodiyot nazariyasi kafedrasi o'qituvchisi Gulnora Zokirova olib boradi. Bugungi mavzuimiz innovatsion iqtisodiyotni rivojlantirishda tajribalardan foydalanishga bag'ishlangan va rejamiz 9 qismdan iboratdir. Bugungi darsimizda faol innovatsion investitsion siyosat, ilg'or mamlakatlar innovatsion faoliyatini o'rganish, AQSh, Buyuk Britaniya, Fransiya, Germaniya, MDH va boshqa mamlakatlar tajribalari hamda fan, innovatsiya, investitsiya, ishlab chiqarish zanjiri eksperimental va amaliy ishlanmasi bilan tanishib chiqamiz. Ishlab chiqarishni modernizatsiya qilish, texnik va texnologik jihatdan yangilash jarayonlariga ilmiy amaliy tadqiqotlar natijalarini va know-how ishlanmalarini keng joriy etish, ushbu yo'nalishda ilmiy muassasalar va real iqtisodiyot tarmoqlari korxonalar o'rtasida yaqin hamkorlikni o'rnatish mamlakatni jadal innovatsion rivojlantirishning muhim omili hisoblanadi. Shu bilan birgalikda innovatsion g'oyalar, texnologiyalar va loyihalarni to'laqonli realizatsiya qilish, ularni xorijiy investitsiyalarni jalb qilishning dolzarbligini hisoblarga olgan holda ishlab chiqarish tarmoqlariga amaliy joriy qilishda xorijiy tajribalardan samarali foydalanish maqsadga muvofiq bo'ladi. Innovatsiyalar iqtisodiyotni rivojlantirishda muhim rol o'ynaydi. Uzoq muddatli iqtisodiy o'sishni asosan mehnat unumdorligining o'sishi ta'minlaydi. O'z navbatida bu o'sish faqat innovatsiyalarni joriy etish orqali amalga oshiriladi. Hisob-kitoblar bo'yicha O'zbekistonda mehnat unumdorligi taxminan 10.97 dollarga teng. Bu Norvegiya va Lyuksemburg ko'rsatkichlaridan 7 barobar, AQShdagidan 6 barobar, Turkiyadagidan 3 barobar va Rossiyaga nisbatan esa 2 barobar kam demakdir. Quyida rivojlangan mamlakatlar tajribasini o'rganamiz. Isroilda bu mamlakatda bugungi kunda texnologik jihatdan eng rivojlangan mamlakatlardan biri hisoblanib, har bir g'oyani amalda ishlaydigan, doimiy va yuqori daromad keltiradigan texnologiyaga aylantirish bu yerdagi biznes uchun an'anaga aylangan. Isroil innovatsiyalar rivojiga sharoit yaratish bo'yicha Global Innovation Indexning 2017 yildagi reytingida 17-chi o'rinni egallagan. U bir paytlar parchalanayotgan sobir ittifoqdan ko'plab malakali mutaxassislarni qabul qilib, ilmiy texnik jihatdan jadal ilgarilab ketdi. 89-90 yillarda bu mamlakatda 200 mingdan ortiq muhandis va olim ko'chib kelgan. Isroilning rivojlanganlik darajasini quyidagi faktlar asosida tafsirlashimiz mumkin bo'ladi. Isroilda har yili 15-20 ta yangi nanotexnologiyalar yaratiladi va o'zlashtiriladi. Ular o'rtasida ekologik jihatdan xavfsizlari ham mavjud. Bu ilm-fan va innovatsiyalarga xarajatlar yuqoriligi bilan bog'liqdir. Aholisining malakaviy ma'lumoti bo'yicha Isroil dunyoda AQSh va Kanadadan keyingi 3-chi o'rinni egallaydi. Ilmiy unvonlarga ega xodimlar barcha ishlovchilarning 25%ini tashkil etadi. Har bir 1000 kishining 145 nafarini olimlar tashkil qiladi. Bu ko'rsatkich Yaponiyada 70%dan, AQShda 85%dan oshmaydi. Har 1000 kishiga 109 sahifa ilmiy ish o'rni keladi. Aholi jon boshiga berilgan patentlar soni bo'yicha Isroil dunyoda 1-chi o'rinni egallaydi. Mamlakatda aholi umumiy soniga nisbatan bo'yicha qaralsa, dunyodagi eng ko'p startaplar to'g'ri keladi. Isroil yuqori texnologik va innovatsion kompaniyalar soni bo'yicha AQShdan keyingi yetakchi o'rinni band etgan. Unda har kuni 12 yil davomida 10 mingdan ziyod shunday kompaniyalar paydo bo'ladi. Isroil AQShdagi Silikon vodiysini istisno etganda, dunyodagi yuqori texnologik kompaniyalarning eng katta konsentratsiyasiga, ya'ni zid joylashuviga ega. Isroil AQShdan keyin Nasdaq birjasida kotirovkalanadigan kompaniyalarning eng ko'p soniga ega. Xulosa qiladigan bo'lsak, mamlakatda qulay tadbirkorlik muhitini yaratmay, samarali innovatsion rivojlanishga erishish mumkin emas. Qulay tadbirkorlik muhitini shakllantirmasdan innovatsiya loyihalarini davlat tomonidan moliyalashtirishni kuchaytirish past samaradorlik koeffitsiyentiga ega bo'ladi. Milliy innovatsiya tizimi yaratilishi ilmiy tadqiqotlarning kommersiyalashishi uchun qulay sharoitlar shakllanishiga olib keladi. Innovatsiya tizimlarini tashkillashtirish va ularning amal qilish prinsiplari xorijiy mamlakatlarda rivojlanish modellariga qarab har bir darajada farqlanadi. Mavjud tizimlarni o'zimizga qo'rqoqona ko'chirish kutilgan samarani bermaydi. Yaxshisi o'sha davlatlarda bu institutlar uyg'un ishlashini va o'zaro aloqalarni o'rnatish mexanizmini o'rganish kerak bo'ladi. Muvaffaqiyatli innovatsiya rivojlanishining bosh omili iqtisodiyotga yangi texnologiyalarni singdirish qobiliyatidir. Bo'lib, bu innovatsiyani o'zlashtirish va qo'llash uchun muhim yaratilishdan dalolat beradi. O'zbekiston milliy innovatsion tizimiga juda o'xshash bo'lgan Belarus milliy innovatsiya tizimi tajribasi shuni ko'rsatmoqdaki, rivojlanayotgan iqtisodiyot sharoitida tadbirkorlik sektoriga tadqiqotlar olib borish
uchun byudjet mablag'larini ajratish, innovatsion mahsulotlar ishlab chiqarish hajmini oshirishda tez natija beradi. Qozog'iston tajribasidan ma'lum bo'lishicha, moliyalashtirishning venture mexanizmini joriy etish murakkab vazifa bo'lib, jiddiy harakatlarni, o'zgarishlar va vaqtni talab etadi. AQShning ushbu yo'nalishdagi tajribasi yuqori ichki raqobat iqtisodiyotida o'z-o'zidan innovatsiya korxonalari mustaqil ravishda paydo bo'lishiga olib kelishini, yuqori malakali mutaxassislar qulay makon va qulay muhitda barakali ishlashni, innovatsiyalarni rivojlantirishni isbotladi. Yevropa ittifoqida shuni ko'rish mumkinki, faol moliyalashtirish innovatsiya salohiyatini unga a'zo mamlakatlar iqtisodiyoti rivojlanishini kuchaytiradi. Germaniya tajribasi bilvosita qo'llab-quvvatlash to'g'ridan-to'g'ri boshqarishdan samaraliroq bo'lishini, ilm-fan, ishlab chiqarish va bozorning integratsiyalashuvi mamlakat innovatsiya tizimi elementlari hamkorligining eng samarali shakli ekanligini, har bir investitsiya innovatsion yo'naltirilgan bo'lishiga harakat qilishini kerakligini ko'rsatadi. Buyuk Britaniya tajribasiga qaraydigan bo'lsak, hozirgi iqtisodiyotda fanlararo tadqiqotlar va ishlanmalarning natijadorligi tor yo'nalishli loyihalarga nisbatan yuqoriroq. Finlandiya tajribasiga asoslansak, siyosatni tubdan o'zgartirib, mamlakatni taraqqiyotning innovatsiya yo'liga burish qisqa fursatda uni dunyodagi yetakchi iqtisodiyotlardan biriga aylantirish mumkin. Isroil innovatsion mahsulotlarni kommersiyalashtirish va bozorga chiqarish uchun eng qulay sharoitlar yaratgan mamlakatlar. 21 asrning boshlarida jahonning 20 dan ortiq mamlakati innovatsion iqtisodiyotga ega mamlakatlar sifatida tan olindi. Ushbu rivojlangan mamlakatlar iqtisodiyoti quyidagi xususiyatlari bilan alohida guruh sifatida ajratiladi. Ilmiy tadqiqotlarga asoslangan bilimlarga ega bo'lish, yangi texnologiyalar yaratish va ularni amaliyotga qo'llashga e'tibor qaratish, fan texnika taraqqiyot yutuqlarini ommalashtirishni ta'minlash, beruvchi axborot infratuzilmasini yaratishni jadallashtirish, yangi texnologiyalar asosida innovatsion jarayonlarni rivojlantirish va ishlab chiqarishni raqobatbardoshligini oshirish, innovatsiyalarni ishlab chiqarish va boshqaruvdan tashqari boshqa sohalarga ham joriy etishga olib keluvchi ijtimoiy tarkibni o'zgartirish, yangi bilimlarni muntazam ravishda jarayonini yo'lga qo'yish. Mamlakatlarni amalga oshirayotgan innovatsion siyosatiga qarab, 3 alohida guruhlarga ajratishimiz mumkin. Birinchi guruhdan AQSh, Buyuk Britaniya va Fransiya o'rin olgan bo'lib, ularda qanday yetakchilikni saqlab qolishga intilayotganlik alohida o'rin tutadi. Odatda ushbu mamlakatlarda innovatsion siklning hamma bosqichlarini qamrab oluvchi yirik miqyosli maqsadli loyihalar amalga oshiriladi. Keyingi guruhimizda Germaniya, Shvetsiya va Shvetsariya bo'lib, ular qulay innovatsion muhitni yaratish, iqtisodiyot tarkibini optimallashtirishga yo'naltirilgan mamlakatlar hisoblanadi. Uchinchi guruhimizda Yaponiya va Koreya Respublikasi o'rin olgan bo'lib, ular innovatsion infratuzilmani rivojlantirish, jahondagi ilmiy texnik taraqqiyot yutuqlarini qabul qilishni ta'minlash, turli sektorlarning fan va texnologiyalar sohasidagi faoliyatlarni muvofiqlashtirish yo'li orqali yangiliklarni rag'batlantiruvchi mamlakatlar hisoblanadi. Endi Xitoyga to'xtaladigan bo'lsak, Xitoyning innovatsion rivojlanishining o'ziga xos tamoyili chet eldan investitsiyalarni jalb qilish va tayyor texnologiyalarni xarid qilish, ishlab chiqarishga tatbiq etishdan o'zining xususiy innovatsiyalarini yaratish va yuqori texnologiyali brendlarni vujudga keltirishga ustuvorlik berganligida ham ko'rinadi. Strategik 2006-2020 rejasi hukumatning Xitoycha o'sish modelini shakllantirish, innovatsiyalarni bo'lg'usi iqtisodiy taraqqiyot poydevoriga aylantirishga urinish bo'ldi. Hindistonda iqtisodni innovatsion rivojlantirishda kerakli infratuzilma yaratish, texnik informatsion va uslubiy yordam ko'rsatish, shuningdek davlat moliyalashtirishni jalb qilish orqali innovatsion faoliyat tavakkalchiligini kamaytirishga asosiy e'tibor berildi. Kompaniyalar faoliyatini kengaytirish bosqichida 96 yilda Hindiston hukumati tomonidan tuzilgan texnologik rivojlanish kengashi ko'mak beradi. Hindiston innovatsion tizimini asosiy elementlardan bo'lib, texnologik parklar va inkubatorlar tashkil qiladi. Quyidagi jadvalimizda Hindistonda axborot kommunikatsion tizimlardan olinayotgan foyda keltirilgan. Bu 2014 yil va 2016 yillarni qamrab olib, agar ahamiyat beradigan bo'lsak, bu yerda kompyuter qurilmalarini ishlab chiqarish hamda axborot kommunikatsiya texnologiyalari xizmatlaridan eng ko'p daromad olish yildan yilga oshib borayotganini ko'rishimiz mumkin. Xitoy va Hindiston iqtisodiyotining innovatsion rivojlanishi nafaqat davlatlarning o'zini rivojlantirishga, balki mintaqada ham o'z ta'sirini ko'rsatdi. Masalan, dunyo bo'yicha 2015 yilda korporatsiyalar tomonidan ilmiy tadqiqot tajriba konstruktorlik ishlariga sarflangan xarajatlarning 35% Osiyo mintaqasiga to'g'ri keldi va Shimoliy Amerika hamda Yevropadan o'zib ketdi. Quyidagi sxemamizga agar ahamiyat beradigan bo'lsak, ushbu ilmiy tadqiqot tajriba konstruktorlik ishlariga qilinadigan xarajatlar 2022 yilga borib, Xitoyniki AQSh